Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilarimiz. Bugungi ishimizdan birisi klient monanda sostoyaniyada deb keldi. Короче, signalizatsiyasi bor ekan. Hozir klientimizga mana pultimiz ma'qul bo'ldi. Bunimiz ham X-Force firmani qo'llar, hozir ko'ramiz. Hozir shuni привязка qilib ko'ramiz. Так, bu yerda protsess ketib turibdi. Bo'ldi. Завершить. Так, endi blogini olib tekshirib ko'ramiz hozir. Tak, ko'rib turganingizdek pultimizdan уже привязка qilib bo'ldik. X-Force firmaniki original pult bo'ladi. Bu yerdan ko'rib turganingizdek. Endi mana pultimiz ishlashi. Mana bagajdan ochilishlari. Bana aytganimdek выкидной ключ bo'ladi bu. Mana ko'rib turganingizdek. Kimga ham shunday kilit qiziq bo'lsa, masalan, bugun mana Nexia 3 ga qo'yib berdik, akşam Nexia 2 ga qo'yib berdik. Havolashaversa ekran nomer qoldiramiz. Video yoqqan bo'lsa bir like bosib keting.